O'zbekistonda turib qanday qilib pul ishlaydigan YouTube kanal ochamiz va uni to'liq настройка qilamiz. Hozirgi kunda juda ham ko'pchilik, ya'ni o'zini xizmatini yo'lga qo'ygan, 30 dollardan boshlab американский YouTube kanal ochib beryapti. Lekin sizlarga maslahatim, buning uchun qanaqadir summa sarflashinglar shart emas, o'zinglar ochganinglar anchagina xavfsiz va sifatliroq bo'ladi. Darsligimizni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardik va Instagram biosida Telegram kanalim ссылка si bor. O'tib qo'ysanglar, американский YouTube bo'yicha juda ham ko'plab ma'lumotlarni hamda darsliklarni olishingiz mumkin. Birinchi bo'lib gmail.com deb yozishimiz kerak bo'ladi. Va chiqib kelgan saytga kirib olamiz. Xo'p, bu yerdan create an account qilamiz va for my personal use ni tanlaymiz. Birinchi bo'limga ismimizni yozamiz. Hech qanaqa kanal nomi bo'lishi ham shart emas. O'zingizni xohlasangiz ismingizni hamda familiyangizni bu yerga yozib qo'ysangiz bo'ladi. Misol tariqasida TN7 deb qo'yamiz. Xo'p, next ni bosasiz. Oyingizni belgilaysiz, qaysi oyda tug'ilgan bo'lsangiz, kun, qaysi kunda tug'ilgan bo'lsangiz, o'shani belgilaysiz va agarda siz 18 yoshdan kichkina bo'ladigan bo'lsangiz, 18 yoshdan katta bo'lgan yillarni belgilaysiz. Men maslahat bergan bo'lardim, 2000-yil atrofidagi yilni belgilasanglar anchagina xavfsizroq bo'ladi. Va bu yerga genderni belgilab qo'yishingiz kerak bo'ladi va next ni bosasiz. Va mana bu yerdan esa YTT, misol tariqasida рандомный o'zingizga yoqqan bitta Gmailni tanlaysiz va next tugmachasini bosasiz. Bu yerga esa ikkita parol qo'yishingiz kerak bo'ladi, ya'ni bir xil bo'lgan parollarni va bu parollar sizni esingizda qolishi kerak. Xo'p. Misol tariqasida mana shunaqa holatda qo'ydim parolni. Xo'p. Parolni qo'yganingizdan keyin sizda mana shunaqangi oyna ochiladi. Bu yerga Beeline raqamingiz bo'ladigan bo'lsa, o'shani kirgizishingiz kerak bo'ladi. O'sha telefon raqamingizga 6 xonali kod boradi Google'dan. O'sha SMS raqamni mana bu yerga kiritib qo'yasiz, всё. Sizda to'liq Gmail ochiladi. Endi esa Gmailni to'liq настройка qilishga o'tamiz. YouTube kanalni darrov ochib olishimizdan oldin birinchi bo'lib Gmailni настройка qilishimiz kerak. Buning uchun tepada o'ng tomondagi Gmailimizni ustiga bosamiz va Manage your Google accountni, o'sha tugmachani ustiga bosamiz. Va mana bu yerdan birinchi bo'lib personal info bo'limiga o'tamiz. Va mana bu yerdan esa name bo'limiga o'tib olamiz. Mana bu yerga esa name bo'limiga o'zimizni, ya'ni ismimizni hamda familiyamizni to'liq xato qilmasdan kiritishimiz kerak bo'ladi. Hech qanaqa американский ism yoki familiya shart emas. O'zingizni to'liq ismingiz, familiyangizni kiritasiz bu yerga va keyin bu yerdan chiqasiz. Chiqqaningizdan keyin mana bu yer esa nickname hisoblanadi. Bu yerga iloji bo'lsa kanalingizni nomini yozib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Misol tariqasida men tayyorlab qo'yganman. Kanalimni nomi mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, siz рандомный o'sha nickname ni yozib qo'yasiz. Сохранить bosasiz, bo'ldi. Sizda tayyor. Endi keyingi bo'limga o'tasiz va пол bo'limi, ya'ni gender hisoblanadi. Bu yerga o'zingizni пол ingizni belgilaysiz, всё ni belgilab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni hammaga ochiq holatda turishi kerak. Mana bu yerga esa telefon raqam tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Albatta o'zingizga tegishli bo'lgan raqamdan foydalaning. Ya'ni qanaqadir birovning raqamini bu yerga foydalanish mumkin emas. Undan keyingisi дата рождения. Mana shu yerga всё qilib qo'yasiz, bo'ldi. Boshqa narsa esa bu yerga kerak emas. Xo'p, eng asosiy joylardan biri именно mana shu joyda, ya'ni Google настройка lari bo'limida двухви autofunksiya, ya'ni ikki bosqichli tekshiruvni yoqib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Bu yerga shunchaki parolingizni kiritasiz va ikki bosqichli tekshiruvni yoqishingiz uchun siz telefon raqamingizni ham u yerga tasdiqlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Sizda keyin mana bu yerdagi ikki bosqichli funksiya yoniq bo'ladi. Bu akkauntingizni to'liq xavfsiz holda saqlashingiz uchun juda ham zarur hisoblanadi. Xo'p, endi men buni ko'rsatib o'tirmayman, sababi bu emailni, ya'ni emailni men рандомный olganman, o'shaning uchun bu narsani ko'rsatishim shart emas, lekin sizlarga albatta to'liq tushuntirib berdim. Endi keyingi qiladigan ishimiz YouTube kanalimizni to'liq настройка qilib chiqishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun kanalimizga kiramiz va mana bu yerdan YouTubedan, ya'ni творческий studiyaga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda nima qilamiz? Birinchi o'rinda настроить канал qilib olamiz, ya'ni kanalimizni вид ini sozlab olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi bo'lim bu banner hisoblanadi. Ya'ni o'zingiz tayyorlagan banneringizni mana shu yerga kiritishingiz kerak. Bannerimiz bo'lishi kerak. Именно mana shu bizani banner. Именно mana shu bannerni yuklab olamiz. Buni biroz kichraytiramanda tekstga to'g'irlab olamiz. Ya'ni tekstimiz o'rta holatda turishi kerak. Mana shu narsani to'g'irlab olaman va bizada готов tugmachasini bosamiz. Bannerimiz yuklandi. Keyingi narsa foto profil, ya'ni bu. Bizani avatarkamiz hisoblanadi. Kanalimizning avatarkasi именно mana shu joyga kanalimiz avatarkasini ham mana shu holatda yuklab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Men barchasini ChatGPT orqali qilganman. Sizga ham maslahat beraman, bemalol ChatGPT orqali sifatli dizaynda amalga oshirishingiz mumkin bu narsani. Endi mana shu joyda pastki bo'limga ham o'zinglarni avatarkalarni yana qaytadan qo'yib qo'yishinglar kerak bo'ladi. Именно mana shuni. Buni sababi, ya'ni siz video qo'yayotgan jarayoningizda o'ng tomon pastda kichkina bo'lib sizni avatarkangiz chiqib turadi. Bu esa kontent sizga tegishliligini isbotlash maqsadida juda ham katta plyus hisoblanadi. Xuddi shu narsa kanalingizni xavfsizligi uchun ham albatta xizmat qiladi. Keyingi narsa kanalingizni nomi. Albatta men bitta to'liq proyektda tayyorlab qo'yganman kanal nomi hamda описания ni. Hozir bilan описания ni kiritib qo'yamiz. Albatta mana shu joyda bitta narsani tushuntirib o'taman. Juda ham ko'pchilik chiqdi. Ya'ni qanaqadir ilovalar orqali siz YouTube kanalingizga tag yozsangiz yoki описание yozdiradigan bo'lsangiz, kanalingiz sifatli bo'ladi, rekomendatsiyaga chiqadi. Yo'q, unaqa ilovalarga yoki shunaqa o'xshash dasturlarga ishonmanglar. Oddiygina ChatGPT orqali shunchaki yozib, копировать qilib qo'ysanglar, o'shani o'zi yetarli. Endi mana bu yerga man описания ni yozaman. Kanalimni nomini yozib bo'lganman, shart emas. Xo'p, описания ni to'liq yozib qo'ydim. Undan keyingi qiladigan ishimiz настройка bo'limiga bosamiz. Va mana bu yerdan kanal bo'limiga o'tib, birinchi bo'limni Соединённые Штаты ni belgilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Peru, Tailand va mana ko'rishingiz mumkin, Соединённые Штаты eng oxirgi qismida turgan ekan. Именно mana shuni qo'yib qo'yamiz va mana bu yerga esa ключевые слова ni yozishimiz kerak, ya'ni kalit so'zlarni. Bu keyword hisoblanadi, ya'ni поиск ga bir nimani yozganda sizni kanalingiz chiqib kelishiga yordam beruvchi keywordlar hisoblanadi. Buni ham albatta ChatGPT orqali olsangiz bo'ladi. Именно men mana bunday holatda tayyorlaganman, faqat buni vergul bilan tayyorlash kerak edi. Shu tekstlarni orasiga vergul bilan yozib menga jo'nat. Именно mana shu so'zlarni yozadigan bo'lsak, ChatGPT именно o'sha so'zlarni vergul bilan yozib bizga jo'natadi. Endi buni shunchaki копировать qilib, YouTube настройка sidan o'sha teglar bo'limiga, kalit so'zlar bo'limiga kiritib qo'ysak, o'shani o'zi yetarli. Va mana bu yerdan esa расширенный настройка ga o'tib, mana shu yerdan "Не мой канал для детей" ni belgilab qo'yamiz. Ya'ni meni videolarim yosh bolalar uchun emas degani, mana shuni belgilab qo'yishimiz kerak. Sababi bu kelajakda kanalimiz monetizatsiyaga ulanganda hamda RPM ga ta'sir qiladi. Доступная funksiya bo'limiga o'tib, mana shu yerga bitta telefon raqamini tasdiqlab qo'yishimiz kerak. O'zbekiston raqamlaridan Beeline raqam o'tadi. Xohlasangiz tanishingiznikini ham kirgizsangiz bo'ladi. Bu yerga kiritilgan raqam qaytib sizga kerak bo'lmaydi. Xohlasangiz virtual raqamlardan ham foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, undan keyingi bo'lim bizga загрузки видео bo'limi. Mana shu bo'lim haqida ham qisqacha tushuntirib o'taman. Загрузки видео bo'limiga kirib, boya biz ключевые слова ga yozib oldik. Mana bu teglarni siz загрузки видео bo'limiga kirib, mana shu yerga ham teglarga kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Buni plyus tomoni, siz har bitta video uchun alohida teg yozib o'tirmaysiz, lekin men alohida maslahat bergan bo'lardim har bitta videoga mos bo'lgan teglarni yozib chiqish. Lekin misol tariqasida oramizda erinadigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, bir martalik universal teglarni mana shu yerga yozib qo'ysangiz, qolgan videolaringizga umuman teg yozishingiz shart bo'lmaydi. Undan keyingi narsa расширенный настройка. Расширенный настройка ga o'tganimizdan keyin birinchi bo'lib kategoriyani belgilab olamiz. Misol tariqasida men hozir News yo'nalishida kanal ochyapman. Bu yerda новости и политика ni belgilab qo'yishim kerak. Agarda siz qiziqarli kontent qilsangiz, sun'iy intellekt orqali yoki qanaqadir bir o'yinlarni o'ynasangiz yoki bir qiziqroq kontent qiladigan bo'lsangiz, bu yerdan sizga tavsiya beradiganim развлечения, ya'ni inglizchasi entertainment adashmasam, o'zbekchasi esa qiziqarli hisoblanadi. Xo'p, men esa hozir новость, ya'ni news bo'yicha kanal ochyapman. Bu yerda новости или политика ni belgilab qo'yaman. Xo'p, bu yerdan язык видео ni английский Соединённые Штаты qilamiz. Mana bu yerdan ham ikkinchisini английский Соединённые Штаты ni belgilaymiz. Mana bu yerga esa hech qanaqa tekmaymiz. Bizada to'liq YouTube'ni настройка lar tugadi.